Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bizlerine kayısılarımız şiraliyrak akşi amal kılışımızını sınaş için, imtihan kılış için ölüm bilen yaratken Allah-u Teala'yı hamdü sana basın. Allah-u Teala hamma narsani kadar ölçü bilen yarattı. Her bir narsani hisob kitabını koydu. Her bir narsani özünü münasib bir joyda munosib bir vaqtda va munosib taqdir qilgan holatda yaratgan Alloh taolaga hamd sano bo'lsin. Dunyo hayoti bu insonni ekinzori. Mo'min kishi dunyoda ekkan ekinzorini, hosilini, natijasini oxiratda o'radi. Alloh taoloning hikmati ilohiyasidan bo'ldiki, mana shu qiyomat soatini qachonligini bildirmadi. Va insonni ajali qachon kelishligini faqat o'zi biladigan bir ilm qilib olib qo'ydi. Buni hikmat shuki, agar bir kim bo'lishdan qat'i nazar o'lim soati aniq belgilab berilsa, falon kuni o'lasan deb belgilansa, u butun gunoh ma'siyatlarni isrof qilib qoladi-da, o'lishligiga yaqin muddat qolganda amalga kirishib qoladi. Lekin Alloh taolo siz bilan bizni doimiy suratda oxirat diyoriga tayyorgarlik ko'rishimizni ixtiyor qildi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar: nafsini hisob kitob qilgan, o'limdan keyingi hayotiga amal qilgan kishi haqiqiy, zirak, xushyor kishidir. Endi nafsini havosiga bo'yinsindirib, yana Alloh taolodan mukofot umid qilgan kishi haqiqiy ojizdir. Haqiqiy xushyor, ogoh kishi o'limdan keyingi targ'alik ko'radi, o'zini hisob kitob qiladi, o'zini doim targ'alikda tutadi. Mana shu kishi xushyor kishi hisoblanadi. Endi bir insonki xohlagan ishini qilsa, oq qoran tanimasa, nafsi nimani ko'ra xohlaydigan bo'lsa, shuni ketidan ketib turib, yana dunyoda ham yashashni orzu qilsa, undan keyin oxiratda ham bir yaxshi natijaga yetmoqchi bo'ladigan bo'lsa, bu haqiqiy ojiz notavon kishi bo'ladi. Alloh taolo aytadi: "Va man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja va yarzuquhu min haytsu la yahtasib." Kim Allohdan qo'rqsa, ya'ni Alloh aytgan qonun qoida bilan yashasa, u zot uchun barcha mushkullardan chiqishlik yo'lini Alloh taolo ko'rsatadi va kutmagan joydan rizqini beradi. Bu oyatga qaraydigan bo'lsak, Allohdan taqvo qilib, Allohning buyrug'i bilan yashagan kishi dunyodagi hamma muammosini Alloh o'zim hal qilib beraman deyapti. Bu dunyodagisi bo'lsa, va yarzuqhu min haytsu la yahtasib. Bu dunyoda ham Alloh kutmagan joydan rizqini beradi, hamda oxiratda ham beradi. Bitta shart taqvo qilaylik. Taqvoning qisqacha ma'nosi kishi gunohlardan ehtiyot bo'lishligi. Bu mana muborak bir Alloh taolaning izni bilan bo'layotgan darslarda ruh haqida, qabr haqida gaplashdik. Qiyomatni katta kichik alomatlarini ko'rib chiqdik. So'ngra oxiratga qarab keldik. Birinchi nafhani ko'rdik. Birinchi nafha bilan surga uringan birinchi nafha bilan koinot vayron bo'ldi. Ikkinchi nafha bilan mahluqotlar ikkinchi marta hayotga qaytarildi. Qabrlardan chiqib kelishdi. So'ngra qiyomat maydoniga to'plandi. Odamlarning holi har xil bo'ldi. Alloh taolo tomonidan insonlarni qilgan ishlarining hisoboti kitoblar qo'llariga topshirildi. Odamlar ikki xil bo'ldi. Nomo yomonini o'ng qo'lidan olganlar bo'ldi, kitobini chap qo'ldan olganlar bo'ldi. So'ngra boshqa hech qaysi bir ulul azim mina rasul bo'lgan payg'ambarlar qila olmagan ishni, shafoatni Nabiy sollallohu alayhi vasallam ummatlariga shafoatni Allohdan so'radi. Va Rasulullohning duosi tufayli hisob kitob boshlandi. Alloh taolo mahshargoh ustiga keldi. O'zining azamati, o'zining buyukligi, jaloliga loyiq bo'lgan, o'zi bilgan ko'rinishda Alloh taolo mahshar maydoniga keldi. Yer, ya'ni mahshargoh Parvardigorining nuri bilan yorishdi. Kitob, nomoya amol qo'yildi. Payg'ambarlar va guvohlar keltirildi. Ularning, ya'ni barcha bandalarning o'rtalarida birontalariga zulm qilinmagan holda haq hukm bilan hukm qilindi. Va ja'a robbuka val malaku soffan soffa. Parvardigoringiz va farishtalar saf-saf bo'lib keldi. Har yanzuruna illa an ya'tiyakumullohu fi zulalin minal ghamam val malaikatu va qudiyal amr va ilallohi turja'ul umur. Ular, ya'ni haq yo'lni inkor qilgan kofirlar boqmaydilar. Magar ularga bulutdan bo'lgan soyabon ostida Alloh va farishtalar hisob-kitob qilish uchun keladi-da, ish tamom bo'ladi va barcha ishlar yolg'iz Allohga qaltirajak. Hisob boshlanadi. Hisob-kitob boshlanishidan avval mana bandalar tur deyilmaydi. Teriga botdi.
Ular do'zaxga bo'lsa ham Alloh hukm qilsin, qiylanib ketdi deyishdi. Payg'ambarimizda shafoati bo'ldi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam duosi bo'ldi. Endi Alloh taolo hisob kitob qilgani keldi. Mana shu mahshar maydonida turib qolgan insonlar. Mana shu ro'h Alloh taolo mahshariga kelgan holatda yana bir büyük, dahshatli bir manzara yuz beradi. Jahannam sudrab kelinadi. Jahannam Nabi sollallohu alayhi vasallamdan sahih hadislarda keladi. Alloh taolo aytadi: "Va burrizatil jahim liman yara" va do'zax ko'radigan har bir kishiga ko'rsatib qo'yilganidir. Insonlar mahshada turarkan do'zax sudralib olib kelinadi. Kalla iza dukkatil ardu dakkan dakka va jaa robbuka wal malaku saffan saffa va jaa yawma idin bi jahannam yawma idin yatazakkarul insan va anna lahu zikra. Yo'q. Bunday kirdikorlaringizdan qaytingiz. Qachon yer zilzilaga tushib chilparchin qilganda Parvardigoringizning hukmi, Parvardigoringiz va farishtalar saf-saf bo'lib kelganida kofirlarni ko'rishlari uchun o'sha kunda jahannamni ham yaqin keltirib qo'yilganida ana o'sha kunda inson bu ko'rganlaridan eslatma ibrat olur. Ammo o kunda bu eslatma ibratning foydasi qayoqdan tegsin. Ko'rgandan keyingi eskirganligini foydasi. Engisiz, u sizni harakatingizni ko'rdi. Shuncha hayvonda u aqli yo'qda. Endi insonlar xuddi hayvonda singari jahannamni ko'rgandan keyin eskirganligini Alloh taolo aytibdi, zarracha foydasi bo'lmaydi. U aytib qoladi, koshkida endi men hayot vaqtimda yaxshi amallarni qilib o'tgan bo'lsam edi, do'zaxni ko'rgandan keyin aytibdi. U kundagi Allohning azobi kabi hech kim azoblay olmas. Imom Muslim rivoyat qilgan sahih hadisda mana shu manzara tasvirlandi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, jahannam sudrab keltiriladi. Uning u kunda 70 mingta zanjiri yoki 70 mingta tutqichi bo'ladi. Har bir zanjirini 70 mingtadan farishta sudrab keladi. 70 mingni 70 mingga ko'paytirsak qancha bo'ladi? 4 milliard 900 million farishta jahannamni mana shunday bir haybati bilan, vahshati, dahshati bilan mahshar maydoniga sudrab keladi. Va ko'radigan hamma uni ko'radi. Lekin bu dahshat shunday bir qattiq bo'ladiki, insonlar, kofirlar bu manzarani qo'rqinchliligidan jahannamga tikka qara olmaydi. Ko'zlarini qirlari bilan qaraydi. Chunki inson tikka qarashlikka toqat qila olmaydi. Va ma ya'lamu junuda robbika illa huda de Alloh taolo. Parvardigoringni qanday qo'shini, qanday bizning tilda armiyasi borligini faqat o'zi biladi. Bitta farishta tushkursa 70 mingta odamni uchirib yuboradi degan. Jibril alayhissalom qonatining bir uchi bilan bir qishloqni ko'tarib osmonga ko'tarib balo yoqqan ekan to'ntarib qo'ydi. Bir farishta qulog'i bilan yelkasining orasidagi masofa 700 yillik masofa degan Rasululloh. Mana shunday buyuk farishtalardan 4 milliard 900 million farishta jahannamga sudrab kelayotganligini mahshabda turganlar ko'radi. Kofirlar ko'radi. Dahshat shunday bo'ladiki, tikka qara olmaydi ular. O'sha vaqtda kofirlarning ahvoli qanday bo'ladi? Va atadna liman kazzaba bis-sa'ati sa'ira. Iza ra'atkum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan va zafira. Yo'q, ular Qur'on oyatlariga boqmaydilar. Chunki ular qiyomat soatini yolg'on deganlar. Biz esa u soatni yolg'on degan kimsalar uchun do'zax o'tini tayyorlab qo'ygandirmiz. Do'zax ularni uzoq joydan ko'rgan vaqtidayoq uning hayqiriq va bo'kirishini eshiturlar. Go'yo jahannam tirik bir narsadek kofirlarni ko'rgan paytda o'kiradi, hayqiradi, bo'kiradi. Odamlar jahannamda mana shunday bir ovoz hayqiriqlarni eshitib turadi. Dahshat qattiqligidan tikka qara olmaydi deb aytdik. Yana bitta bir dahshatli ko'rinishlardan jahannam olib kelib qo'yildi. Insonlar turibdi kitoblari bilan, Parvardigor hisob-kitob uchun kelgan farishtalar bilan. Mana shu holatda Nabi sollallohu alayhi vasallam aytadilar, qiyomat kuni do'zaxdan bir bo'yin chiqadi. Yana bir uzun bo'yin chiqadi. Uni ko'radigan ikki ko'zi, eshitadigan ikki quloqi va gapiradigan tili bo'ladi. Va mana shu bo'yin aytadi. Mahshabda sizda jahannamdan chiqqan bo'yin turib aytadiki, men 3 kishiga biriktirildim. Ya'ni 3 kishini olib chiqib ketaman jahannamga deydi. Hali hisob kitob bo'lmasdan turib. Savobi gunohi tortilmasdan turib, insonlar kitoblar bilan turganda 3 xil odamni hisob kitobsiz olib ketaman dedi. Xuddi 70 mingta payg'ambarimiz ummatidan hisob kitob jannatga kirib ketgandek, bular hisobsiz do'zaxga kirib ketadi. Bikulli jabbarin adid. Har qanday jabr qiluvchi
ve özer bo'lgan kimsaga. Odamlarga zulm qilgan, jabr qilgan, Allohning oyatlariga itoat qilishligidan o'jarlik qilgan. Ikkinchisi Allohdan boshqani iloh qilgan kishiga, mushriklarga. Alloh taoloning o'ziga xos bo'lgan ishda boshqalarni Allohga sherik qilganlarni olib tushib ketadi. Uchinchisi musavvirlarga. Ya'ni hadislarda o'qiganmiz, mana ko'pchiligimizga ma'lum, qo'li bilan jonliq narsani suratini chizgan kishiga qiyomat kunida tiriltir buni deydi. Yoki qil berib qo'yiladi, 40 ga bo'l deyiladi. Surat fotografiya bunga kirmaydi, birodarlar. U qo'li bilan chizganga kiradi. Shuning uchun bir paytlar uyga chiqib naqshlar, rasmlar chizishlik bir urf bo'lib ketgan. Albatta bu dinimizdan ancha bexabar bo'lgan bir davrlarda shu narsa chizilgan. Agar shu narsalar bo'lsa, shu narsani tezroq yo'q qilaylik uyimizdan. Va arabna jahannama yawma idin lil kafirin arda allazina kanat a'yunuhum fi ghita'in an zikri va kanu la yastati'una sam'a. U kunda kofirlar uchun jahannamni ko'ndalang qilib qo'ydik. Ularning ko'zlari dunyoda mening eslatmalarimdan to'silgan edi. Ular mening pand nasihatlarimni eshitishga ham qodir emasdilar. Qo'y, yig'ishtir, jindek gaplashib o'tiraylik. To'yda ham masala, ziyofatda ham masala, qayga borsa ham masala. Endi mashinaga chiqsang ham masala, qo'yib o'chir. Qo'yma bir odamni ko'yini ko'taradigan narsadan qo'y, muzikani qo'y, radioni qo'y. Yo'q emas buni odamlar. Bu bir yerda masala eshitgani kelib o'tirganlar, hammamiz mazza qilib o'tirganimizdan xuddi shu narsani eshitgani yuragi siqiladiganlar bor. Alloh taolo shunday oyatlar keladi mazmuni. Fosiq bo'lgan, kofir bo'lgan kimsalarni Alloh taolo xuddi inson yuqoriga ko'tarilgan sari osmonga nafasi siqqandek Allohning zikrini eshitganda yuragini siqiladigan qilib qo'yganmiz deydi. Allohning so'zi payg'ambarning so'zi aytayotganda qaraylik-da, bizni ko'nglimiz ravshanlashib, tiniqlashyaptimi yoki siqilib bo'g'ilyaptimi, yana masala boshlanadi. Bu kishilar Alloh taoloning zikrini eshitishga qodir emasdilar. Va bu rizatil jahimu lil g'avin, do'zax yo'ldan ozgan kimsalarga ko'rsatib qo'yilindi. Jahannamning bu haybati, dahshati va kattaligi bilan kelishini ko'rganlar dahshatdan tiz cho'kadilar. Tiz cho'kmay iloji bo'lmaydi. Bas ey Muhammad, Parvardigoringizga qasamki, albatta biz ularni yo'ldan ozdirgan shaytonlari bilan birga to'plarmiz. So'ngra barchalarini jahannam atrofida tiz cho'kan holda hozir qilamiz. Alloh taolo tiz cho'ktirib qo'yadi hammasini. Bu egilmagan tizzalar, rukuga sajdaga bormagan tikka turgan qomatlar bu kunda Alloh taolaning jahannamini ko'rganda o'zlari bilmagan holda tiz cho'kadilar. Va taro kulla ummatin jasiya. U kunda barcha ummatni dahshat va istirobla tiz cho'kkan holda ko'rasiz. Har bir ummat o'z nomoya amoliga chaqirur, so'ngra ularga deyilur: "Bugun qilib o'tgan amallaringiz bilan jazolanursizlar." Jahannamni, do'zaxni, saqarni, dahshatini oldida inson bolasi tikka turishga qodir bo'lmaydi. Jahannamga ro'baro qilishlik boshlanadi. "Va yawma yu'radu allazina kafaru 'alan nari alaysa hada bil haqq?" Qalu bala va robbina qala fazuqul azaba bima kuntum takfurun. Kofir bo'lgan kimsalar do'zaxga ko'ndalang qilinadigan kunda ularga ushbu azob haq emas ekanmi deilganida ular yo'q. Parvardigorimizga qasamki, bizlarga va'da qilingan azob haq ekan derlar. Shunda Alloh aytar: "Bas, kofir bo'lganlaringiz sababli mana shu azobni totib ko'ringiz." Jahannamdan chiqqan bo'yin insonlarni, kofirlarni ichlariga o'yib kiradi. Ularni qalblariga yetib boradi. Narullohil muqada, g'arg'arasi tiqilgan paytda ko'zi ochilib qoladi. Tavba ikki xil holatda qabul bo'lmaydi deb aytdik. Kun mag'ribdan chiqib qolgan paytda tavba qilsa qabul bo'lmaydi. G'arg'ara bo'g'ziga kelgan paytda qilsa qabul bo'lmaydi. Endi bular ikkalasini ham ko'rib bo'ldi, qiyomatdan bo'ldi bularga, g'arg'ara ham keldi. Endi orqaga yo'l so'rayapti bular. Bizda hali bu orqaga ketadigan yo'l to'silgani yo'q. Orqaga qaytadigan, tavbaga yuradigan yo'l to'silgani yo'q. Fursat bor. Fursat bor. Ularning xorlikdan egilgan va do'zaxga ko'z qirlari bilan qaragan hollarida unga ko'ndalang qilinayotganini ko'rasiz. Iymon keltirgan zotlar aytadi: "Innal xosirin allazina xosiru anfusahum va ahlihim yawmal qiyama ala innal zolimin fi azabi muqim." Bir ota yoki bir ona bolasi 4 yashar, 3 yashar,
sarıq kasal bo'lib qolsa, uni doktorda bir odam olib yotadi. Onasi yoki otasi. Bo'yib bo'pti begona tabib ekan deydi. Nimaga meni onam o'zi bo'g'ib ushlab turibdi deydi. Bolasini jonini achayotganini ko'rgan ota, qo'y, qiylanib ketdi bolam. Mayli doktor qo'ring, yaxshi bo'lib qolar. Qo'y yog'i surkab qo'yamiz deb olib ketib qolsa. Nima bo'ladi? Shu ota bolaga yaxshilik qildi deb ayta olamizmi? Yo, bu ota qachon yaxshilik qiladi? Bolasini qiynab bo'lsa ham, tushunmayapti bu bola. O'sha qoniga gemodezni qo'yib, jigarini yuvgandan keyin yaxshi bo'lib qoladi. Xuddi shunga o'xshagandek. Qo'y, uxlab olsin deydi. Bomda to'qisin qizing, tur. 8ga kirdi, 9ga kirdi desa, o'qib ol, yozmaqsin. Ro'mol o'rashga odatlansin desa, hali 9ga kirgani yo'q, qo'y. Peshinda o'qib, ishinga ket. Xuftonda o'qib yot deb kichkina bolalarga ish buyursa, bu yoqdagi tashqarda qaraganlar qo'y qiynama bolangni deydi. Aytilachi, hozirgi aytgan sarah kasal bilan namozga buyurayotgan otani misoli bir-biriga to'g'ri keladimi? Kim kimga zulm qilyapti? O'zi ibodatda yo'q. Dinni o'rganishida yo'q, masjidda yo'q, taqvoda yo'q. Endi bolasiga qayoqdan buyursin? U har qancha yegitsin, har qancha ichirsin, zo'r qilib bersin hayotini. Agar Allohni tanitib ibodatga buyurmayotgan bo'lsa, bu ota-ona bolaga zulm qilyapti. Bu yerda turgan namozxonlar bizga tegishli birinchi navbatda. Biz o'zimiz zo'r bo'lsak, ahli ayolimizni taqvoga buyurmasak, bola-chaqamizni ibodatga buyurmasak, biz zulm qilyapmiz. Mu'minlar aytadi: "Albatta ziyon ko'rguvchilar, garchi dunyo ne'matlaridan foydalanib o'tgan bo'lsalar-da va qiyomat kunida o'zlariga, ahli oilalariga ziyon qilgan kimsalardir." O'zi ibodati yo'q, oilasini buyurmadimi? O'ziga ham zulm qilyapti, oilasiga ham zulm qilyapti. Alloh saqlasin birodarlar. Qaraylik, zulm qilmayapmizmi bolalarimizga biz? Qo'yga ham berdingmi? Molga qara. Qo'yga qara, ertaman turib borib, molga yemini beradi, qo'y yemini beradi, lekin bolasini yemini bermaydi. Tur, namozga o'qida bir tepa olmaydi. Qo'y deydi, sovuq qoldi deydi. Xulosa. Molga mehribonligi bor, foyda bor bunda. Lekin mol bolasini jahannamga ketishiga rozi bo'lib usul yo'q qo'yib chiqib ketyapti. Ko'zimizni katta ochaylik. Bolamiz 7 ga kirdimi, namozga buyuringlar degan payg'ambarimiz. 10 ga kirdimi, uringlar degan. Ya'ni 2 yil bor. Ya'ni o'g'il bola 12 yoshdan balog'at yetadi. 10 ga kirganda ur deyapti payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Odatlansin, o'rgansin. Endi buyuna bora aytaman, tef qolmaydi hammamiz. Buni yaxshi gapirib, yetalab jumaga olib borib, sekin-sekinlik bilan bo'ladi bu narsa. Chunki bir daniga urib bu namozga yiqita olmaymiz hech qachon. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته